Assalomu alaykum. K7 avtomobilimiz 2015-yil 126 ming kilometr yurgan yoqilg'i benzin 2.4 объем. K7 minaman degan akalarimizga mana K7ni tiniq holatdagisi. Mashinamizning tonirovkasi yo'q, ichi ko'rinib turibdi. Eshigi ham bekor ekan. Tashqaridan ham ko'rsatib boraman. Xo'sh, sidanalar sovutadi, isitadi, rullari isiydi, avtohold, avtoparking, sport rejimlari bor ekan, ko'rinib turibdi. Bilak bahslari, haypeslari joyida, monitori ham bor ekan, rullar isiydi. Mashinamiz tashqaridan mana ko'rsatib qo'yapman. Orqa szinasida mana multimedia boshqarma funksiyasi bor ekan, szinasi isiydi. Pokiza turibdi, keng holatda. Menga точно ko'rinyapti, sizlarga ham ko'rinyapti deb o'ylayman. K7 minaman degan akalarimizga kelsanglar, test driving qilib bemalol ko'rishlari mumkin. Hozir aktiv borligiga tashqaridan ko'rsatyapman. $7,300, $7,300,000 won, $5,050 to'g'ri keladi. K7 avtomobilimiz balon holatlari ham mana normalniy. Kimga kerak bo'lsa kelib ko'rishinglar mumkin. Sog' bo'linglar, omon bo'ling.